Assalomu alaykum hurmatli tomoshabinlar. Siz bilan Husan Kuranbayev, siz Big TV kanalini tomosha qilmoqdasiz. Aziz obunachilar, Luiza Rasulovani bitta qiz duxiga o'tkazdi. Kanalimizni qo'llab-quvvatlash uchun videoga like bosib, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Marhamat, tomosha qilamiz. Misol uchun haqiqat achiq bo'ladi deyishadi. Shu vazn bo'yicha menimcha sal to'g'ri kelmaysiz u. Xo'p, vazni muhozir etasizlar. Девочка, я увидела ее, 1.90 с чем-то. На остальные-то 1.70-71. Хазы шунде сіз бізан айдар қоласыму? Йома, айдар қоласыму? Мода, агар қайсы дұры. Севара бойы бізі сізге еттік ку, бұй іс тоғыры келді, лекен вазни іс тоғыры кемады дедейік. Хоп. Мам бұл қызы. Қайсы қыз? Вот, в пиджаке она стоит. Умиданы вазны не чейді, Умиданы вазны? Umidani vazni to'g'ri kelgan Sevara. Xo'p, vazni to'g'ri kelsa ham bo'yi to'g'ri kelmayapti-ku. Qarang. Eng kichkinasi o'sha bo'ldi. 1.71 bo'ylari. No. 45 kilogrammli. 1.71. 1.80 ga hali 9 santimetr bor. Yo, 1.70 dan tepasi deyilgan Sevara. Ладно, но она самая маленькая из всех. Ona casting qilinganida faqatgina bo'yiga yoki vazni biz imkon berish kerak, lekin ayting, maqsadingiz nima? Ishtirok etish? Yo, shuncha odamni vaqtini olasiz. Men ham odamman, men ham ishtirok etishga haqqim bor. Hech kim sizga odam emas, siz demadi hozir. Yo, hozir siz ajratib qo'yasiz. Men sizni shaxsiyatingizga tegdimmi? Yo, men sizni tegdim yo'q. Siz menga tega olmaysiz ham. Ko'ramiz. Bu kim ana? Bu odam bu hozir tahdid ugroza bo'ldi hozir. Yo. Men ugroza qilmayman. Prosta ko'chada yurishni ham o'ylash kerak-da. Mana Sevara maqsadga o'tding. Mana odamlar uchun sizlar ham maqsad qildim. Men ham ishtirok etmoqchiman. Bu ham to'g'ri keladi. Hurmatli tomoshabinlar, biz ikkinchi roza kirishimizga start berdik. 3 ta avtomobil va 80 ta pul yutqi. Bu hali hammasi emas. 550 ta bilet tekinga beriladi. Omadingizni sinab ko'ring. Asosiy o'yin bilet narxi 1000 rubl yoki 140 ming so'm va undan tashqari har kun jonli efirda mini tur o'yinlar bo'lib o'tadi. Bu o'yinda asosiy biletga ega bo'lasiz. Mini bilet narxi atiga 100 rubl yoki 14 ming so'm. Bilet sotib olish uchun Telegram kanalga o'ting. Kanal manzili video opisaniyasi va kommentariyada qoldiraman. Barcha karta nomerlar Telegram kanalda.